Madinadagi payg'ambarimiz masjidining hovlisida yaqinda qizaloq dunyoga keldi. Ma'lumotlarga qaraganda tug'ruq jarayonini boshidan o'tkazgan ayol shu masjidda ishlagan Saudiya Qizil Yarim Oy jamiyati ko'ngillisi bo'lgan. Ma'lumotlarga qaraganda hududdagi tez yordam markaziga biriktirilgan ko'ngillilar ayolga farzandini xavfsiz dunyoga keltirishda yordam berishgan. Guruh voqea joyiga yetib kelganda Saudiya Qizil Yarim Oy jamiyati Madina bo'limi bosh direktori doktor Ahmad bin Ali Al Zahraning xabar berishicha ayolning ahvoli og'ir ekani qayd etilgan. Doktor Al Zahraning so'zlariga ko'ra, tez yordam xizmatini ogohlantirish uchun favqulodda vaziyatda 997 raqamiga qo'ng'iroq qilish kerak. Tez tibbiy yordam brigadasi qo'ng'iroq qiluvchining manzilini aniqlashi va shu orqali voqea joyiga yetib borishi lozim. Tez yordam xizmatiga Asafni ilovasi yoki Tavakkalna ilovasi SOS funksiyasi orqali ham murojaat qilish mumkin. Ushbu videoda foydali ma'lumot topsangiz, olamlarning Robbi Allohdan. Xato, kamchilik topsangiz, kamina xodimingizdan deb bilgaysiz.